Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2011 yili ishlab chiqarilgan Lacetti. Naqd bo'lsa qancha beramiz? 80 lar bo'lsa. 80 lar bo'lsa beramiz. Telefon. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti ekanlar. Garantiyaga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni berib kelishsa bo'ladi? 50% bersa, qolganini kelishsak bo'ladi. 50% berilsa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi. Akalar, Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Akalar, Lada Largus so'ragan obunachilarimizga 2017 yilda ishlab chiqarilgan Spark so'ragan obunachilarimizga 2016 yilda ishlab chiqarilgan Spark mana akalar. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2011 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Hop, 1.8 motorda metallarimizga ustanovka qilingan akkumulyatorlarimiz ham yangi dek turibdi akalarimiz. Balonlarimiz yangi balonlar taqilgan. Nechilik? 15likmi? 15lik diska balonlar. Ichki salonlarni ko'ramiz. Salon eshigi avshukalarimiz shunga ham bo'lganmi aka? Ichki salonlarimizni ko'rib turibmiz. Poligdanimiz ham bor, magnitofonlarni ko'rib turibmiz, mijikarlar bor. Probek qancha bo'lgan aka? 121 000. 121 000 probek. Hop. Orqasini ochib qo'yaylik aka. Pol ne shumka qilingan. Mana orqa eshik avshukalarimiz, orqa tomonlarini ham ko'rib turibmiz akalar. Orqaga Mercedes faralar 220 qilib qo'yilgan. Video registrator ham bormidi? Bor. Zadning kamerami yo'q. Video registrator. Metallar. Hop, mana ekan zapas balonlarimiz joyida turibdi. Narx qancha bo'lyapti endi aka? Narx 90 da. 90 million. Naqd bo'lsa qancha beramiz? 80 lar bo'lsa. 80 lar bo'lsa beramiz. Telefon nomeri ayting aka. 93lik. 93lik. 221. 221. 7411. 7411. Kraskamiz tozami? Kraska toza. Toza. 80 bo'lsa naqd bo'lsa beramiz. Bo'l, telefon qilib bog'lanamiz. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti akalar. Hop, motorlarimiz hozir bir ochib yuborasizmi? Motorlar mana uzun motorlar akalar, metallarimizgacha bor, mana yon tarafimizni ko'rib turibmiz, hammasi yaxshi holatda turibdi. Xo'p, mana 2012. Xo'p, balonlarimiz kelsa yaxshi holatda turibdi. Saltayr balonlari, metallari hammasi bor. Eshik avshukalarimiz, poligonimiz, chiqimiz, barmoq hammasi bor akalar. Xo'p, video registrator yo'qgan. Bir 151 000 aka. 151 000. Yurgan. Mana metallarimiz hammasi turibdi. Orqasini ko'z ochib qo'ydi. Shunkasi ham bormi aka? Eshiklar hammasi shunka bo'lgan ekan. Mana orqa eshik avshukalarimiz bo'ladi. Tarafdan ko'rish. Kraskalarimiz tozami aka? Aha, metallarimiz. Shunday yaxshi to'g'ri. Bittaga 80 million so'm saldosi bor. 80 variantiga kelishsa bo'ladimi? Ikkinchi paysi variantiga kelishamiz. Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Boshdan qanchalarni berib kelishsa bo'ladi? 50% bersa, qolganini kelishsak bo'ladi. 50% berilsa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi akalar. Telefon nomerini aytib qo'ying. 97lik 552 41 41. 97lik 552 41 41. Den oldik aka, qayerda ekan? Uzundiki. Uzun tumanning avtomashinasi. Akalar, Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2009 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. 1.8 motor avtomashinamizni ko'rdingiz, metallarimiz bor. Motorlarimiz adashmasam yaxshi holatda turibdi. Hop, balonlarimiz taqilgan. Diska balonlar, salonlarni ko'ramiz. Salon eshik avshukalari mana, Lacetti yozuvlarimiz bilan poliglarimiz, chiqollarimiz bor. Probek 18 km. Aha. Video registratorimiz ham bor aka. Antradorlar hammasi joyida turibdi. Hammasi beriladi. Orqalarini bir ko'raylik. Ochiq. Hammasi to'liq. Mana keyin metallarni. Ana shu gazni setib.
Boshqa biroq Lasetti yo'q. Aka narx qancha bo'lyapti endi? 75 aytaman. Aytilishi 75 a? Kraska qanday endi? Kraskasi toza. Varianti kim kelishsa bo'ladimi? Yo'q, varianti yo'q. Variantga yo'q a? Naqd bo'lsa juda yaxshi. Aha. Savdosi qancha chiqib turibdi? Masaki? Savdosi, savdo. Savdo aslida gas, yetilib. Ha, endi chiqqan nohola yangi. Aha, qanchalardan o'tib kelsa bo'ladi telefon qilsak aka? Telefon qo'yursinchaga kelsa. Telefon qo'yursang kelsak bo'ladi, ha? Hozirroq va o'tib beramiz. Telefon nomer? 97 lik. 863. 863. 92-92. Qayerda edi? Surxondaryo Sho'rchida. Sho'rchida, mana bu avto mashinasi. Qora rangli Lacetti telefon. Akalar, ladalar, ushlagan obunachilarimizga 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Ladalar, mana avtomashina motor oldidan tanishib o'tyapmiz. Metallarimiz bor avtomashinada. Ovozlarini eshitib turibmiz. Hammasini. Akkumulyatorlarimiz yangi turibdi. Holatda egalik. Yaxshi bo'ladi. Ish beradi ancha. Qonni ko'ramiz. Qalaramiz, poligimiz bor, chuqurimiz bor. Probegimiz qo'yganiga 200 200. Transfan bosib o'tgan. Video registrator bor emas, ha? Masa qo'shib beriladi avtomashinaga. Narx qancha bo'ladi aka? 120. 120 lik narx qochyapti. Variantiga kelsa bo'ladi? Faqat naqdga? Ha, faqat naqd. Qayerdagi? Jalqon. Jalqon tumani avtomashinasi. Kraskalarimiz toza aka? Toza. Hammasi toza. Usta olib ko'rsatsang, hammasi toza turibdi. Hozirroq o'tib beramiz. Kelsa bo'ladi. Telefon nomer? 99. 99 kodi bilan? 509. 509? 9684. 9684. Bir aylantirib ko'rsatib o'raylik. Mana keyin telefon qilamiz, bog'lanamiz aka. Ladalar u so'raganlarga mana yon taraflarini hammasini ko'rinishlari orqali video registratorlarimiz bilan mana to'liq ko'rinishi telefon bog'laning, kelishing. Spark so'ragan obunachilarimizga 2016-yilda ishlab chiqarilgan Spark mana kela. Xo'p, metanlar bor. Aha, obyektlar hammasi turibdi. Kamchiligi yo'q motorlarimizda, hadvoylarimizda. Yo'q, radnoy. Radnoy? Radnoy balon hammasi o'zimizda. Aha. 39 ming. Mana mana hammasini ko'rib turamiz. 39 ming probeg deyapti. Taksi qilamagan. Targa yurgan bo'lsa. Ha, Termizdan. Termizga. Hammasi bor. Probegini shunday ko'rib o'tsak bo'ladimi? Men bo'laman. 39 birdan hammasini. 39 ming deyapti. Tekshirib ko'rishlaringam. 38 ming ekan, o'g'li. Yetmagan ham ekan, o'g'li, mana aka. Zadeshkasidan aytibdi ekan akalarimiz, hammasi. Mana ko'rib o'tdik. Qonlar o'zini kraskasi, balon, aha. Hamma joyi qo'yilgan. Radnoy turib, metallari bilan deyapti ekan. So'ng metallarni hammasini ko'rsatamiz. Mana orqa tomonimiz. Sonlarimiz ko'rdi. Mana nimaganligi, taksi bo'lmaganligi bilan turdi. Mana sedanlarimizdan hammasi. Ezilmagan, normal. Mana aka. O'ng taraflarimizdan ko'rinishi, orqasini ochamiz. Mana orqamizda temir metani. Ha, mayli, o'tib tashlashdi. Na paskasi ham bor tegini. Narx qancha bo'lyapti aka? 70 deyamiz, kelishtirib beramiz, 1 so'm etib beramiz. 70 million narx qo'shyapti, o'tib berishadi akalarimiz. Variantiga ham kelsak bo'lami? Faqat naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'lib turibdi aka? 60 ga boryapti. 60 ga boryapti, berilmayapti. 70 dan 1 so'm tushib beramiz. Hozirroq o'tsa bo'ladi. Telefon nomer aytib qo'ying. 99 99 kodi bilan 710 0795. 0795.